Dasturimiz davom etadi. Davlat moliyasini yuritishning xalqaro standartlari mavjud. 1986-yilda xalqaro valyuta jamg'armasi tomonidan ishlab chiqilgan bu me'yoriy hujjatga 2014-yilda bir qator o'zgartirishlar kiritildi. Dunyoning 150 dan ortiq rivojlangan mamlakatlari qatori 2017-yildan boshlab O'zbekiston ham ushbu standartga muvofiq ish yuritib kelmoqda. Toshkent moliya institutida xalqaro valyuta jamg'armasining byudjet soliq masalalari bo'yicha ekspertlar ishtirok etgan seminarda davlat moliyaviy statistikasining shaffofligini ta'minlash borasida so'z yuritildi. Jamoatchilikning davlat byudjeti to'g'risida o'z vaqtida ishonchli, sodda va tushunarli statistik ma'lumotlarga ega bo'lishidan avvalo o'sha davlat manfaat ko'radi. Moliyaviy tahlillarning har bir fuqaro uchun qulay bo'lishi, statistik ma'lumotlarning shaffof va ochiqligi byudjet mablag'larining to'g'ri va maqsadli sarflanishini ham ta'minlaydi. Xalqaro valyuta jamg'armasining rasmiy veb-saytidan o'rin oladigan hisobotlarning tashqi foydalanuvchilar uchun e'lon qilib borilishining asl mohiyati ham shunda. Ushbu ro'yxatga O'zbekistonning kiritilishi, xorijiy davlatlarda mamlakatimiz iqtisodiyotga bo'lgan qarashlarning ijobiy tomonga o'zgarishiga turtki bo'ldi. Budjet haqidagi ma'lumotlarning ochiqligini ta'minlash bo'yicha mamlakatingizda ko'lamli ishlar bajarilayotganligining guvohiman. O'zbekiston hukumati bugun davlat moliyaviy statistikasini takomillashtirishning xalqaro standartlariga o'tdi. Bu boradagi shaffoflik qanday natijalarga olib keladi? Avvalo, fuqarolar va barcha muassasa korxonalarning misqollab yig'ayotgan daromadlari xalq manfaatiga, yurt farovonligiga xizmat qiladi. Muhimi, maqsadsiz sarf-xarajatlarning oldi olinadi. Davlat byudjetida har bir fuqaroning ishtirok etish imkoni oshadi. Shuning uchun biz bu hisobotlarning sodda va hamma uchun tushunarli bo'lishiga erishmog'imiz kerak. Xalqaro valyuta jamg'armasining ekspertlari tomonidan ushbu hisobotlarga nafaqat davlat byudjeti tashkilotlari hamda davlat maqsadli jamg'armalari qamrab olinmasdan, bundan tashqari davlat ulushi bo'lgan tashkilotlar ham to'liq qamrab olinishi, xususan davlat ulushi bo'lgan tijorat banklari, korxonalar ham to'liq ushbu hisobotlar bilan qamrab olinishi ta'kidlab o'tildi. Mamlakatimizda so'nggi 2 yilda sezilarli darajada iqtisodiy islohotlar va dinamik o'zgarishlar ro'y berdi. Bugun yurtimiz iqtisodiyoti xalqaro siyosiy va biznes doiralar e'tibori shu ma'noda aniq qoidalar asosidagi davlat byudjeti loyihasi, xalqaro valyuta jamg'armasining texnik ko'magida amalga oshirilayotgan bu kabi hamkorliklar xorijiy investorlarning mamlakatimiz iqtisodiy qobiliyati borasida to'g'ri va to'liq xulosa chiqarishlariga yordam beradi.